Assalomu alaykum qadrli do'stlar, eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida. Dastlab. Bugun Jenoa o'ynaydi. Shomurodov katta ehtimol bilan debyut qilishi mumkin. Tasdiqlandi. Virgil van Dijk operatsiya qilinadi. Zlatan Ibrahimovich o'zi haqida. Rossiyaning yerlarida qirol yo'q, ularda xudo bor. Hasanboy Do'smatov, Maraziz Iqboljon, Bobo Usmon va O'zbek boksining boshqa yulduzlari O'zbekiston chempionatida ishtirok etishadi. Rossiya Premier Ligasi yozning eng qimmat transferlari Shomurodov 5-chi o'rinda. UFC Mahmud Murodovning yangi raqibi ma'lum. Belarus chempionati Yaxshiboyev qatnashmagani bahsda Shaxtyor minimal hisobda yutqazdi va 3-chi o'rinda qoldi. Jenoa futbolchisi klubdagi epidemiya bilan bog'liq vaziyat haqida gapirdi. Harri Keyn qoyilmaqom natija qayd etmoqda. Bugun Jenoa o'ynaydi. Shomurodov katta ehtimol bilan debyut qilishi mumkin. Bugun Italiya A seriyasi 4-chi tur doirasidagi Verona va Jenoa o'yini bo'lib o'tishi lozim. Eldor Shomurodov bugungi o'yinda katta ehtimol bilan debyut qiladi. Ko'plab xorij saytlari, jumladan italyan nashrlari ham yurtimizning asosiy tarkibda tushishini kutmoqda. Verona o'z uyida Jenoa'ni qabul qiladi. Mezbonlar o'tgan 3 turdan so'ng 2 g'alaba va 1 mag'lubiyat qayd etishgan. Genoyaliklar hisobida esa 2 o'yindan so'ng 3 ochko bor, 1 g'alaba va 1 mag'lubiyat. Eslatib o'tamiz, Verona Jenoa o'yini Toshkent vaqti bilan soat tunda 23:45 da start oladi. Tasdiqlandi. Virgil van Dijk operatsiya qilinadi. Bu haqda Liverpool matbuot xizmati bayonot berdi. Shanba kuni o'tkazilgan Everton bilan uchrashuv davomida tizzasidan jarohat orttirib olgan Virgil van Dijk jarrohlik amaliyotini boshdan o'tkazadi. Shundan so'ng Virgil van Dijk to'liq sog'ayib, imkon qadar tezroq safga qaytishi uchun maxsus ishlab chiqarilgan reabilitatsiya dasturini boshlaydi. Zlatan Ibrahimovich o'zi haqida: Rossiyaning yerlarida qirol yo'q, ularda xudo bor. Milan forvardi Zlatan Ibrahimovich Italiya A seriyasi 4-chi turda Inter darvozasiga urgan gollardan keyin o'zining jamoadagi mavqei haqida fikr bildirdi. Milanliklarda hech qachon qirol bo'lmagan, ularda xudo bor, deb yozdi shvetsiyalik 39 yoshli futbolchi o'zining Instagramdagi shaxsiy sahifasida. Hasanboy Do'smatov, Maraziz Iqboljon, Bobo Usmon va O'zbek boksining boshqa yulduzlari O'zbekiston chempionatida ishtirok etishadi. Karantin choralari yumshatilgach, yurtimizda sport musobaqalari yana boshlanmoqda. O'z navbatida O'zbekiston boks federatsiyasi ham ketma-ket bir necha musobaqalarni o'tkazishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Unga ko'ra, yaqin orada respublika miqyosidagi musobaqalar o'tkazilishi rejalashtirilgan. 21-27 oktyabr o'smirlar o'rtasida O'zbekiston chempionati, 31 oktyabr 7 noyabr kattalar o'rtasidagi O'zbekiston chempionati erkaklar va ayollar, 11-15 noyabr qizlar va o'smir qizlar o'rtasidagi O'zbekiston chempionati. Qayd etish lozimki, ushbu musobaqalar ichida kattalar o'rtasidagi O'zbekiston chempionati katta qiziqishlarga sabab bo'lishi aniq. Chunki ushbu musobaqada Hasanboy Do'smatov, Mirazizbek Mirzaxalilov, Iqboljon Xoldorov, Bobo Usmon Boturov va boshqa yulduz bokschilarimiz ishtirok etishi kutilmoqda. Rossiya Premier Ligasi yozning eng qimmat transferlari Shomurodov 5-chi o'rinda. So'nggi transfer oynasida Rossiya Premier Ligasi klublari ko'plab transferlarni amalga oshirdi. Ba'zi futbolchilar top ligalarga yo'l olgan bo'lsa, Rossiyaga ham yaxshi darajadagi o'yinchilar keldi. MatchTV.ru RPL klublari uchun so'nggi transfer oynasining eng qimmat transferlarini e'lon qildi. Hamyurtimiz Eldor Shomurodov ro'yxatning 8-chi pog'onasidan joy olgan. Rostovda to'p tepib kelgan Eldor uchun Jenoa 7,5 million yevro to'lagan. Kuchli uchlik quyidagicha ko'rinish olgan. Vendel Sportingdan Zenitga 20,3 million yevro. Ikkinchi o'rinda Aleksey Miranchuk Lokomotivdan Atalantaga 14,5 million yevro. Uchinchi o'rinda Dejan Lovren Liverpooldan Zenitga 12 million yevro. UFC Mahmud Murodovning yangi raqibi ma'lum. UFC promotionidagi ilk jangchimiz Mahmud Murodovning yangi raqibi ma'lum qilindi. Hamyurtimiz 31 oktyabr kuni AQShning Nevada shtati Las-Vegas shahrida amerikalik Kevin Allen Hollandga qarshi oktagonga ko'tariladigan bo'ldi. Uning avvalgi raqibi polchalik Krishtyov Jotko esa mashg'ulotda jarohat olgani bois jangda qatnasha olmaydigan bo'ldi. Ma'lumot uchun 5 noyabr kuni 28 yoshga to'ladigan Holland 2015 yildan buyon MMA'da o'z janglarini o'tkazib kelmoqda. Hisobida 19 g'alaba va 5 mag'lubiyat bor. UFC promotionidagi debyut jangini 2018 yilning 4 avgust kuni Thiago Santosga qarshi o'tkazib mag'lub bo'lgan. So'nggi jangini 19 sentyabr kuni Darren Stewartga qarshi o'tkazib g'alabaga erishgan.
Belarus chempionati. Yaxshiboyev qatnashmagani bahsda Shaxtyor minimal hisobda yutqazdi va 3-chi o'rinda qoldi. Belarus Oliy Ligasi 26-chi turdan o'rin olgan Shaxtyor Soligorsk va Dinamo Minsk o'rtasidagi bahsda mehmonlar 1-0 natijasi bilan g'alaba qozondi. O'yindagi yagona gol 81-chi daqiqada zaxiradan o'yinga qo'shilgan Vladislav Klimovich tomonidan urildi. Eslatib o'tamiz, Jasurbek Yaxshiboyev ushbu o'yinni sariq kartochkalari bois o'tkazib yubordi. Hozirda Soligorskliklar turnir jadvalida 46 ochko jamg'argan holda 3-chi o'rinda joylashgan. Jenoa futbolchisi klubdagi epidemiya bilan bog'liq vaziyat haqida gapirdi. Jenoa yarim himoyachisi Balon Behrami Genoa klubida sodir bo'lgan epidemiya haqida fikr bildirdi. Eslatib o'tamiz, mazkur jamoada 22 kishi koronavirus bilan zararlangan, ulardan 17-tasi futbolchilar. Bizni infeksiya yuqtirib olganimiz uchun ayblash mumkin emas. Biz futbol o'ynaymiz. Safarlarga chiqamiz, maydonda raqib bilan kontakt aloqaga kirishishimiz mumkin. O'sha kunlar juda og'ir o'tdi. Men jismoniy jarohatlardan qaytishga odatlangan bo'lsam-da, bu ruhiy jihatdan butunlay boshqacha vaziyat. Men qo'rqdim, o'zimni yomon his qildim. Harry Kane qoyilmaqom natija qayd etmoqda. Tottenham APL 5-chi tur doirasida West Ham bilan 3-3 hisobida durang qayd etdi. Shporlar hujumchisi Harry Kane uchrashuvda 2 gol urib, 1 gol uzatmani amalga oshirdi. Harry Kane shu tariqa APL doirasidagi 5 o'yinda to'g'ridan-to'g'ri 12 golga ishtirok etgan ilk futbolchi bo'ldi. Harry joriy mavsum APL doirasidagi 5 o'yinda 5 gol urdi va 7 golli uzatma berdi. Fantastik natija. Shuningdek, Kane APLda joriy mavsum gol plus pas tizimida 10 plus ochko ishlagan ilk futbolchiga aylandi. Удар поворотом. Великолепно играет Игнатий Нестеров. И это шанс для сборной Узбекистана. Конечно же, теперь надо забивать все остальные удары и выходить в одну. Серьезный разбег. Райан зашел аж в ворота, показывая, что все он контролирует. Что он спокоен. Удар поворотом. Ну, знаете, это аплодисменты Райану. Нельзя сказать, что ошибся здесь как-то серьезно Ислам Тухтыхаджа. 10 номер. Свежий игрок, вышедший на замену на 96-й минуте, я напомню. Удар поворотом, но такое, друзья, не берется. Австралия выходит вперед. 2-1. Прекрасно. 9. Едем дальше. А дальше у нас 8 номер. Алибоев. Удар поворотом. Гол. 2-2. Не так может быть изящно, как Круз, но также надежно, не менее надежно. Тут даже... Ну и многие жители России тоже. Удар поворотом. Ну, нет, тоже такое не берется. Не сказал я, кто бил. Исправляюсь, это Яну. Помните вы его? Большая ответственность на Бекмаеве. Ну, тоже свежий игрок, в общем-то. Разбег. Удар. Мэтью Райан. Вот вам и привет кому-то на трибунах. Ох-ох-ох. 3-2 по-прежнему. Если сейчас забивает Леки, то на этом все. Удар поворотом. В 1/4 финала выходит сборная Австралии. Как не прискорбно об этом говорить. И что-то говорит, наверное, на непереводимом аргентинском диалекте сейчас Эктор Купер.